Assalomu alaykum ustagalar. Men sizlarga hozir divan mexanizmini qo'yishni bilmaganlarga o'rgatib boramiz. Ko'pchilik ham mendan so'rab telefon qilib qanaqa qo'yadi, nima qiladi deb ko'pchilik so'raydi. Xo'sh, divanimizni karkas qismini ichki holatdan mashq holatda yig'ib olamiz. Xo'sh, mana buni uzunligi, bakoy o'rta qismini uzunligi 155 sm bo'ladi. Bu ham xuddi shunaqa. Keyin orasini men 35 olaman. Xohlaganlar 40 olsin, xohlaganlar 30 olsin, xohlaganlar 50 olsin, farqi yo'q. Xo'sh, 155 olgandan keyin ichki qismiga bitta bunaqangi ko'ndalang planka beriladi. Xo'p, keyin mana shu holatda bo'lgandan keyin muolajalarga o'zlaring bilasizlar, 7 santlik qatiriladi. Keyin bu joyga ham obязательно qatirish kerak. Boshdan oyoq qatirmasangiz ham mana shu yerga bitta uzunasiga 91 metr qatirish kerak. Bu tomonga ham xuddi shunaqa qatirish kerak. Keyin bu tomonga mabetiga ham 70 sm laxtagingizdan bo'lsa, xohlasangiz boshdan orqacha, xohlasangiz 70 sm laxta qo'ysangiz ham bo'laveradi. Chunki matras tushgandan keyin ikkala qismi ozgina ilish ehtimoli bo'ladi. Shuning uchun qo'yib yuborish kerak. Bu tomonga qo'yasizlar obязательно. Xo'sh, keyin men sizlarga hozir qisqacha video tushuntiraman. Yana xo'sh, mana bu mexanizmimizda bu tormozlarni yechib olamiz. Hozir yechib olay. Tormozlar, nasoslarni mana shulardan yechib olishimiz kerak. Keyin olib turamiz. Buni keyin qo'yib qo'yamiz. Mana shunaqa qilib yechib olgandan keyin obязательно mana bu bolga egalari yo'qolib qolmasin. Yo'qolsa qayta yo'q, topolmaysizlar. Xo'sh, keyin buni olasiz, o'yinchoq bo'ladi bu. Buni keyin yana bitta narsasi, bu mexanizmda 100 kiloligi bor, 120 kiloligi bor. Aksariyat shunisiga e'tibor qilib olasizlar. 100 kiloligini ko'tarishi qiyin bo'ladi. Endi ko'rsatib bergan 120 kilolik ko'tarishi mo'shni bo'ladi. Bemalol bu ko'rpangiz bilan ko'taraveradi. Zo'r baquvvat ishlangan. Shu nasosiga qarab olaverasizlar. Narxida jinday 10 ming, 15 ming farq qiladi. Keyin buni 190ligi, 190 demayman. 90 santimetrligi bor, keyin 150 santimetrligi bor. Keyin bunda xo'sh, mana shu holatda men buklab olaman. Orasidan gidetda 1 santcha zazor qoladi mana bu yerda. Keyin bunga qo'yaman-da. Xo'sh. Mana shu holatda qo'ygandan keyin bu tomonda mana yarim sant zazor qolsa bo'ldi bosh qismidan. Barxagilar noto'g'ri qo'yib qo'yishyapti. Xo'p, bu tomonini uzun qo'yib yuboradi. Keyin ko'targanda mana bu yerga laminatni ko'targaningizda menga tip bo'ladigan bo'lib qolgan. Barxagilar keyin bunday uchburchak qilib kesib tashlayapti. Unaqa qilmaysiz bunda. Bunda o'zi avtomatik ko'tariladi. Zazor qoladi bu yerda ozgina. 5 santcha zazor qoladi, ko'rasizlar uni. Xo'sh, mana shunday qilib turib, bu yerda 1 sant zazor qoladi. Oldidan yarim sant qolganda keyin manitlardan, teshiklardan plastikda chizib olasizlarda. Teshib olamiz. Hozir ko'rsataman. Biz ketdik. Plastikimiz qani. Shunday qilib turib belgilab olasizlar. Mashlarda endi teshib olamiz. Yana 1 santcha. İşte qisib turib, bo'yni teva qismini mana tepa bakoy bilan teng qo'lasizlar. Mana shunday holatda tomondan tushibdi. Mana shu holatda chizib olamiz. Plastikimizni qo'pol kecha izoladik, sko'chlab qo'yamiz. Xullas, mana teshib olindi. Buni endi xohlasalar metrlar ko'rishingiz mumkin, zazorlari bir xil keladi. Mana shu holatda har doim shunaqa qilaman. Keyin orasiga planka berasizlar. 35 sm anaqangi plankam bor. Bu o'rtadagi mana buni qimirlashni oldini oladi. Mana ishga qo'yasizlar. Ugunlik bilan qo'ysalar ham bo'ladi, shu bilan qo'ysalar ham bo'laveradi.
Shuni tushadi mana shu holatda. Hozir bu jinni qiyshiqroq turibdi. Buni uni qo'yib nimani mexanizm qo'yib bo'lgandan keyin qo'yiladi. Shurpiga hali ikkita joyiga noto'g'ri tushib qolmasligi uchun endi buni teshib olamiz. Demak, ketdik. Endi bemalol sekin ko'taradi. Shu zo'r. Xo'sh, akalar, mana ichlariga plankalarni qatirib oldik. Ich qismlariga, yon qismlariga, o'rtadagi nimasini ham 35 sm laxtang bakoy qismini ham qo'yib oldik. Bosh qismlari. Mana endi xo'sh, mana bu liniyamiz ham to'g'ri keladi. O'rtasiga mana planka qo'yilsa. Xo'sh, mana 7 sm bu yon boshlariga ham qo'yib oldik. Endi baquvvatligi zo'r bo'ldi. Xo'sh, buni bu baqagilar nasosda ikkili chekkaga qo'yib qo'yadi-da akalar. U narsa jinday xato deb o'ylayman, chunki o'rtadagi displeyni iyilgan ham bo'lib qoladi, g'alati bo'lib qoladi, ko'targanda iyilib turadi. Undan ko'ra mana shunaqangi qilib ikkili chekkaga 35 sm dan qochirib, mana shunaqa qo'ysangiz, ustidagi displey ham tekis turadi. Ham matras ko'targanda ham zo'r ko'tarib beradi. O'rtalay turadi chunki. Xo'sh, ana endi buni displeyni teshishni o'rgatamiz. Xo'sh, buni mana buni xo'sh, buklab olishimiz kerak. Hozir qo'yib qo'yaman. Shtativga qo'yib olay. Xullas, mana. Buklasham. Mana shu holatda bukladi. Xo'sh, bu bakoydan kecha teshikning o'rtasigacha 38.2 mm ekan. Demak, biz buni 38.2 mm emas. Xo'sh, bu yondan zazor 1 sm zazor ichki qismidan prostoyi 2 sm qisqa bo'ladi. Bu tomonda 1 sm zazor, bu tomonda 1 sm zazor qoladi. Xo'sh, bosh oyoqdan 1 sm zazor qo'shilgan bo'ladi, hozirdan 2 sm qo'shilgan bo'ladi bundan. Xo'sh, buni endi bosh qismdan 1 sm chiqarib tashlaymizda, buni o'lchashni davom etamiz. Keyin o'lchash davomida bu tomonda yarim sm yoki 1 sm yana ham orasini ochgan holatda o'lchashimiz kerak, chunki ochilib yopilganda mana bakoy qismiga qirish ehtimoli bor. Shuni hisobiga ozgina qo'shirsak, orasida zazor paydo bo'ladi. O'shanda bemalol ochilib yopishcha juda ham qulay bo'ladi. Hech yoqqa tegmasdan ochilib yopiladi. Xullas, mana shu holatda yarim sm qo'shiramiz. Endi toshni 38 ga qo'ysak, demak, keyin o'lchayganimizda shu bo'lgan holatda 38 ni bilib oldik, ikkala tomon bir xil. Endi mana teshiklarni o'lchab olamiz. 12 70 152. 12 70 152. Yondan 38. Mana shu holatda o'lchaymiz. Xullas, endi o'lchaymiz.
Mashg'ulotda 3 qilib olamiz. Ana endi buni teshamiz. Xullas akalar, endi olib kirib qo'yib oldik. Qotiramiz endi. Boshida oxirigacha qatirib olmaymiz, sal qatirib olamiz. Chunki zazorni to'g'rilab olishimiz kerak edi. Aqabaqa bo'lganda siljiydigan bo'lishi kerak. Zazorlar. Mana endi buni liniyalar ham tekis keldi. Sekin yopib beramiz. Qancha kechigan. Bu tomoni ham kechigan. Biraz yaxshi. Mana endi qatirib olamiz. Ana endi cho'tki bo'ldi. O'z buni o'rtasi ham. Tekis yopishdi. Sazonlar ham bir xil. Ozgina tomon. Kechirim oldim. Qolgan joylar joyida. Xullas akalar, mana bilmaganlarga lifehack, bilganlarga ozgina vaqtinglar ketdi. Rozi bo'lasizlar. Xullas tayyor. 10 sm pastga tushgan. Bosh qism bo'laveradimi? Mana shu bosh qismlarda men doim mashalkali qilib material tortib, mana strijlab qo'yamiz. Kamplik nimalari, trimosi, shkafi, divani, tumbishkalari bo'libdi. Nech pulga arziydi mana shu kampligimiz? Narxini yozib ketinglarchi. Mana bokovoy qismlari mягкий bo'lgan. Tagina so'zli. Xo'sh, ana endi mana bu yerdan bitta shanerda o'yilgan sverlosni teshib turib, arqonni tortib qo'yamiz. Ko'tarib qo'yganni juda ham qulay bo'ladi keyin. Hammaga rahmat. Yoqqan misollarga bosib qo'yinglar, yaqinlarga jo'natib qo'yinglar. Sog' bo'lasizlar.